qancha noshukurlarni baxtli bo'la turib baxtsizman dedilar. Akasidan ustun qo'yib boyligu taxtni dunyoga qul bo'lib haqni ko'rmaslar. Ota-onang borligi o'zi baxt ekan, tanijoning sog'ligi o'zi baxt. Yaxshi yomon kuningda yoningda turgan yaqinlaring borligi o'zi baxt. Ota-onang borligi o'zi baxt ekan, tanajonning sog'ligi o'zi baxt. Yaxshi yomon kuningda bag'ringga quchsang tuyg'ularing sezgan opa-singling bu baxt. Kimlardir noqazor erkalab o'zga farzandlarin, kimlar tashlab ketar nogiron kude, kimlar otasini ko'rmagan suratda bo'lsa ham, kimlar tashlab ketar duogo'ylarim. Ota-onang borligi o'zi baxt ekan, tanajonning sog'ligi o'zi baxt. Yaxshi yomon kuningda yoningda turgan yaqinlaring borligi o'zi baxt. Ota-onang borligi o'zi baxt ekan, tanajonning sog'ligi o'zi baxt. Yaxshi yomon kuningda bag'ringga quchsang tuyg'ularing sezgan opa-singling bu baxt. Ota-onang borligi o'zi baxt ekan, tanajonning sog'ligi o'zi baxt. Yaxshi yomon kuning